Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Fayzli bek oshxonasiga xush kelibsiz. Kunlar isib, misqaymoq sezoni ham boshlandi. Endi farzandlarimiz uchun o'zimiz uy sharoitida mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan mazali va barakali misqaymoqni birgalikda tayyorlaymiz. Ishimizni bismillahir rohmanir rohim deb idishimizga 400 gram qaymoq, 3 osh qoshiq shakar upasi va 1 chimdim vanilin solib, mikser yordamida bir aralashtirib olamiz. Agar misqaymog'ingiz shirinroq bo'lishini xohlasangiz, 4 osh qoshiq shakar upasi solsangiz bo'ladi. Qaymoq va shakar upasini biroz aralashtirgandan so'ng, qaymog'imizni ustini yopib, marazinlikka 1,5-2 soatga olib qo'yamiz. Mana oradan 1,5 soat o'tgandan so'ng qaymoqni marazinlikdan oldim. Mana shunday chetlari endi muzlashni boshlaganda olishimiz kerak. Yaxshilab aralashtirib, endi buni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Mana qaymog'imiz ham ko'pirishni boshladi. Ko'pirgan sari mana shunday 2 barobar ko'payadi. Qaymoqni xuddi tort kremidek ko'pirtirib, qattiq massa qilish shart emas. Yengilgana mana shunday mikser izlari tushishni boshlagandan mikserni to'xtatsak bo'ladi. Mana misqaymog'imiz ham yarim tayyor bo'ldi. Mana shunday yengil massa bo'lish kerak. Endi misqaymoqlarimizni idishlariga joylashtirib olamiz. Men 2 xil ko'rinishdagi misqaymoqlarni tayyorladim. Birinchi ko'rinishi mana shunday idishga o'zimiz xohlagan pechenyelardan solib tayyorlab olamiz. Mana tag qismiga mana shunday pechenyelarni terib oldim. Endi ustiga o'zimiz xohlagancha kremimizdan solib, ya'ni misqaymog'imizdan solib, ustini yaxshilab tekislab olamiz va ust qismiga ham tagiga qanday pechenye tergan bo'lsak, ustiga ham xuddi shu ko'rinishda terib tayyorlab olamiz. Mana birinchi ko'rinishdagi misqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Endi misqaymoq ustini yopib, muzlatgichimizni, ya'ni sovutgichimizni muzxonasiga 5-6 soatga olib qo'yamiz. Endi ikkinchi ko'rinishdagi misqaymog'imizga mana shunday bir martalik stakanlarga qolgan misqaymoqlarimizni hammasini solib oldim. Kremni idishlarga joylashtirib olgandan so'ng, stakan o'rtasiga misqaymoq tayoqchasidan sop chiqamiz. Menda yo'q edi, mana shunday qoshiqchalardan foydalandim. Endi buni ham 5-6 soatga muzlatgichga qoldiramiz. Men kechqurun tayyorladim va bir kechaga marazinlikda qoldirdim. Mana ertasi kuni misqaymoqlarimizni marazinlikdan oldim. Mana shunday chiroyli bo'lib muzlabdi. Endi misqaymog'imizni kesib, dasturxonga tortamiz. Pichoqni qaynoq suvga botirib kessak, misqaymog'imiz chiroyli bir tekislikda sinmasdan kesiladi. Mana ko'rib turganingizdek, juda chiroyli misqaymoq bo'ldi. Hech ham magazindagidan qolishmaydi. Mana orqalari ham har tarafi bir tekislikda kesilgan. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Bu arada ikkinchi ko'rinishdagi, ya'ni stakandagi misqaymoqlarni ham marazinlikdan chiqarib qo'yganman. Mana ko'rib turganingizdek, xona haroratida turib, stakandan osongina o'zi ko'chib chiqyapti. O'zi aslida qaynoq suvga botirib, so'ng stakandan ko'chirmoqchi edim, lekin xona haroratida turib mana shunday osongina ko'chib chiqdi. Endi misqaymog'imizni ko'rinish yanada chiroyli bo'lishi uchun ozgina shokoladni eritib, ustiga mana shunday quyib chiqdim. Mana ikki xil ko'rinishdagi bir-biridan chiroyli, kremi bir xil tayyorlangan bo'lsa ham, mazasi ikki xil ta'mga ega bo'lgan misqaymoqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlarga ham mana shu usulda tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Aytishingiz mumkin, bu qaymoqni puliga magazindan bir dunyo misqaymoq sotib olaman deb.
Lekin o'zingiz tayyorlagan misqaymoq har taraflama ishonchli va barakali bo'ladi. Bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Mazasiga esa har doimgidek gap bo'lishi mumkin emas. Bugungi videom ham siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirib, bir dona like bosib va yaqinlaringizga ham yuborib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Xayr, salomat bo'ling.